Agar siz sifatli klip olish oson deb o'ylasangiz, adashasiz. Terabaytlab olingan videolar, asablar, his-hayajonlar, kilogrammlab grim, ko'z qamashtiradigan chiroqlar. Bu suratga olish jarayonida klipmeyker duch keladigan qiyinchiliklarning kichik qismi. Avvalambor assalomu alaykum. Barcha bizni ko'rib turgan muxlislarga qolaversa Zo'r TV kanalini butun mamlakatimizdagi hamda dunyodagi muxlislariga qo'shiqqa qildim. Bu yerda o'ylab komandamga bog'lab yetib qo'ydim. Moskvadan kelgandan olamiz deb. Biz Rauf Navi bilan ancha yildan beri hamkorlik qilib kelamiz. Bu qo'shiqni Rauf Moskvaga ketib o'qishga ketgan edi. O'sha payt Telegram tarmoqlarini menga jo'natdi. Qo'shiqni olib eshitib ko'rdim. Juda ham g'amgin qo'shiqligini eshitib ancha o'yladim. Bu payt orasida Rauf Moskvadan uchib keldi Toshkentga. Bizni ko'rishdi. Men o'zim fikrlarimni aytdim. Bu klipda minimalizmdan foydalanish kerakligi haqida o'ylab qoldik ikkalamiz va shu tarzda u qo'shiq g'oyasini yozishni boshladi. Ortiqcha dabdaba ishlatmayapman. Qisqacha nima deydi? Sokin musiqaga minimalizmdan foydalangan holda detal ishlatib olganman. Ortiqcha sujetga urg'u berib, odamni qiynab qo'ygan klip olmaganman. Oddiylikdan foydalangan holda olganman klipni. Podgotovka bir hafta davom etdi. Bu klip uchun o'zi umuman bir hafta yaxshi muddat. Ba'zi kliplarda bir 15 kunda ham bo'ladi podgotovka. Bunda tez bo'ldi. Klipimizda majoziy g'oyalar unaqa bir ko'rganda odam tushunmaydi. O'z bizning klip, hamma klipimiz mana shunaqa. Menga bitta narsasi klipda o'zim o'ynayman dedi Rauf Nabiyev aktyor sifatida. Bular juda ham talantli rejissyorlar. Menga shunisi yoqdiki, aktyorlikni ham maromiga yetkazib o'ynashga ishondim. O'zi aktyor aktrisalarni bu Zoirbek bilan ishlaydigan bo'lganimizda doim menga ishonib o'zi talent dedi. Biz aktyor aktrisani qidirdik ko'p. Lekin uje biz 30-dekabr belgilaganmiz syomkani. Kun yaqinlashib qolgandan keyin jamoamizga o'zingiz chiqib ura qoling degan fikr keldi. Zoirda ham shu fikrga qo'shildi. O'shandan keyin men o'zim chiqdim. Aktrisani oldindan tayinlab qo'ygandim. Aktyor aktrisada tanlashda ishtirok etmadim. Sababi hech qaysi klipimda, Rauf Nabiyev bilan ishlagan kliplarimda men aktyor aktrisa tanlamaganman. Bilasizmi, Zoirbek bilan biz anchadan beri ishlaymiz, 5-6 klipni olganmiz. Men unga g'oyani to'liq aytmadim ham. Ko'p narsadan foydalanmasdan qisqacha olamiz. Kechikkan gullar, kechikkan izhori ko'rsatamiz, detallar orqali aytdim. Bu g'oya unga yoqdi, ortiqcha e'tiroz ham bildirmadi. Ishonadi u. Men o'zimni doim shunaqa qilib kelganman, o'zimni komandam bilan ishlayman. Chunki biz uje nima xohlayotganimizni bilamiz oldindan. Qanaqa rang chiqishi, qanaqa detallar ishlatishimizni yarimta vizgilyat bilan birimizdan tushunamiz. Misol uchun syomka paytida yeng ishlayotgan operator bilan ishlansa, u bir-birini tushunguncha ma'lum vaqt kerak. Bu operator bilan biz 2015 yildan beri ishlaymiz. Menga qulay ular bilan ishlash. Men xohlayotgan narsani chiqarib beradi. Rauf Nabiyev bilan ishlash bir xil joylarda yengil, bir xil joylarda og'ir. Nimaga aytsangiz, yengilligi oladigan bo'lsa, yengilligi klip g'oyasidan biz chetga chiqib ketmaymiz. Klipni qanday montaj qilishini ham ko'ra bila oladik oldindan. Klip olish jarayonida biz ortiqcha kadrlar olmaymiz. Bir xil rejissyorlar bilan ishlaganimda qayta-qayta kerak emas bo'lsa ham, o'sha klipga qo'ymasa ham, balkim qo'yarman, balkim qo'ymasman deb ikkilanib oladigan resurslar ham bordi. O'shanga men hurmat qiladigan tarafim o'zi xohlagan narsasini puxta biladi. Ya'ni qanaqa tasvir kerak unga, qanaqa rakurs kerak, shularni oldindan ko'ra biladi. Qiyin tarafini aytadigan bo'lsa,
ko'pincha hamma klipimiz har xil. Nostandart g'oyalarni o'ylab yuradi ko'pincha. Nostandart g'oyalar bo'lgandan keyin unga yondashish ham boshqacha bo'ladi. Har bitta klip o'zgacha yondashuv, o'zgacha qiyinchilik. Ba'zi payt sovuq bo'lishiga qaramasdan eng sovuq joyga ketib qolishimiz mumkin. Issiq bo'lishiga qaramasdan eng issiq joyga ketishimiz kerak bo'lib qoladi-da, chunki klip g'oyasi o'sha talab qilgan narsadan chetga chiqmaymiz. Aktrisa Farida Temirova, bu bilan oldingi kliplarda ham ishlaganmiz, ko'p kliplarda. Men o'zim ishongan odamlarni chaqiraman. O'zim bilan ishlagan odamlarni. Odam olib chiqib, un bilan chiqishib ishlagunimcha vaqt o'tadi. Ijodiy guruh bilan kelishib, biz soat 9 da plashetkaga kelishimiz kerak edi. Kelishganingizda hamma ijodkorlar keldi. Faqat Rauf Nabiyevdan tashqari telefon qilamiz Raufga, nimagadir telefonni javob berdi. Shu tariqa biz soat 10:00 da boshlangan motorimizni soat 12:00 ga ko'chirdik. Bilasizmi, syomka 30-dekabrda Zoirbekniki olingan bo'lsa, 29-da bizani syomkamiz bor edi. O'sha paytlar juda ham havo sovuq edi. Kechasi bilan sovuq qotib syomka bo'lgan, ozgina odam uxlab qoldi. Uni ustiga syomka ketayotganimda mashina balonda ozgina muammolar bo'ldi. Shu sababdan 1-2-3 soat kech qoldim. O'zi klip olish jarayonida butun ijodiy guruh kirishib ketadi-da, vaqt qanday o'tganini sezmay qoladi odam. O'zi ancha kech tugaydigan syomka, undan ham kech tugashiga majbur bo'ldi-da, shu Rauf kech qolganiga. Ну, ulgurdik. Главный ulgurdik. O'zi bu duet shaklida emas edi o'zi qo'shiq, shu demo variantida ham qo'shig'ini shu melodichni, ya'ni partiyalari deymizmi? Uni ham rep joylarini ham o'zi shu holatdan chiqib, ya'ni o'sha rep holatiga tushib ijro qilish kerak bo'lgan joyidir. Zoirda ozgina o'sha repda qanaqadir o'ziga yarasha yondashuv bo'lmagani sababli rep joyini ham bularni o'zlari o'qib, maromiga yetkazib ijro qilib berdilar. Chunki o'sha rep joyi bor, meni yo'nalishimga to'g'ri kelmaydi. Aslida uni ham men aytishim kerak edi o'sha joyini. O'ylaymanki, ikkita ijodkorni ishlagan ijod mahsuli bir-biriga juda ham mos tushdi. Buni muxlislar o'zlari baho berishadi, xudo xolasa. Bo'ldi, endi hamma klipda o'ziga yarasha qiyinchilik bo'ladi. Bu klipda havo birinchi navbatda sovuqligi, chunki bilasizlar, misol biz ko'chada syomka qilganimizda rejissyor operatorlar qiynaladi. Qo'shiqchi to'g'ri trekka boradi. Issiqqina pavilyonda syomka bo'ladi. Biza sovuqda qiynaldi. Birinchi qiyinchilik shu. Chunki pidjaklarda yupqa kiyimda chiqishimiz kerak edi. Bahorda aylantirish mo'ljal bo'lgani uchun. Keyin yanaqa biza o'sha yerda dala bor edi. Klipda ham ozgina ishlatganman u narsani. O'sha yerda dalada biza yurishimiz kerak edi. Tasvirga olish jarayonida sovuq havoning ustiga quyosh chiqib, tasvirga olayotgan joyimiz muzli joy edi sal, u erib loyga aylandi. U yerda o'sha bizni bosh qahramonlarimiz yuguradigan sahnasi bor edi. Sahnada sal qiynalishdi, loyda botib, texnikalar ham loy bo'lib ketdi. Loy sachrab hamma yoqqa kir bo'ldi, operatorlar butun jamoamiz ham qiynaldi. Texnika loy bo'lib, ozgina xafagarchilik bo'lgani uchun. Главныйсы, ammo bizilmasdan qaytar berdi. Loy sahnada ko'p aktrisalar injoli qilib tushmaydi, yog'ingarchiliklarda injoli qilishadi. Shunda ko'p aktrisalar bilan menda muammo kelib chiqib, men ularga qattiq gapirishga majbur bo'laman, lekin Farida bilan unaqa narsa bo'lmadi. Loyga bajonidil xursand bo'lib tushdilar. Va o'sha yerda oldi ot sahnasi bor edi. Ot bilan birga qiz va men o'sha yetaklab yurishimiz kerak edi. Lekin bilasiz, u qiz bola baribir qo'rqadi. Shu ot hurkib ketgandan u o'sha sahnani olishga qiynaldik. To'g'risi u uni qo'rqishini ko'rib ot hurkib menga ham tashlanib qoldi bir ikkita vaziyatlarda. Endi amalladik qo'ldan kelgancha. O'shaning uchun ham bu kadrlarni kamroq foydalanganman.
Çünkü ko'p kadrlar birak chiqdi. Qizi qo'rqib ketgan sababli. Zoir bey bilan bitta bizda muammo bo'lgani, muammo ham deb bo'lmaydi. Shu obrazlarning ichida bitta obraz o'ziga yoqmadi. Rauf bilan ancha tortishib qolishdi bu. Menga bitta qiyinchilik tarafi o'sha klipimizdagi obrazimizni bitta obrazi menga yoqmadi. To'rt xil obrazda chiqishim kerak edi. Bularga aytdim men. Olib tashlasak bo'ladimi mana shu obrazda yoki boshqa qilaylik deb. Keyin kelishdik. O'sha to'rt xil obrazdan bitta obrazimizni o'zgartirishga qaror qildik. Detalli kadrlar olib o'tganda yig'ilib berishlari kerak edi. Ko'z yig'lashi kerak edi. Lekin u yerda men kutganchalik bo'lmadi. Endi xafa bo'lmasizlar. Men o'ylagandagi chiqqan yo'q. Amalladik. Endi o'sha kadrni qo'ymasdan. Lekin men ideyam bo'yicha yig'lash kerak. Tabiiy yig'i. Anu kapilka bilan anaqa emas. Tabiiy yig'i kerak. Uni chiqarishga qiynaldilar. Syomka mo'ljalimiz bo'yicha 10 dan boshlab kechqurun 10 da tugatish kerak edi. 12 soat olish mo'ljal qilgandim. Lekin meni o'zimni aybim sababli 12 birlarda boshlandi syomka va kechqurun shu 1-2 larda tugadi. Syomka umumiy olganda 14 soat davom etdi, tongga yaqin tugatdik. Tasvirga olish jarayonida biz minimalizm qo'llaganimiz uchun qandaydir hashamat belgilarini ko'rsatmaydigan narsalardan foydalanish edi. O'ylaymanki, uddasidan chiqishga harakat qildik. O'zi ijodkor qachonki o'z ishidan yoki o'zini ijodidan ko'ngli to'lsa, bu menimcha to'g'ri emas. Lekin ko'p kliplarimizda shunaqa bo'ladiki, yaxshi chiqmasa kerak deb o'ylayman. Keyin montajdan keyin unga ketgan mehnat, grafika hammasidan keyin juda ham bir o'zim kutganimdan ham yaxshi natija bo'ladi. Bilasizmi, men shu ijodkor sifatida men hali hech qaysi bir qilgan ishimdan o'zim ko'nglim to'lmagan. Shuning uchun bir nima deyishim qiyin, lekin imkon qadar 100%li bo'lmasa ham, lekin shu 80-90 dursak bo'ladi. Endi 100%li bancha bo'lmasa kerak. Baribir ashularni eshitganingizdan keyin, qo'shiqni eshitganingizdan keyin yana fikrlar kelaveradi. Mana shu joyda mana qilsam bo'lar ekan, ki mana bu joyda mana degan narsa bo'laveradi. Bu narsa ijodkorlardan mana ta'qib qilaveradi bunaqa fikrlar bo'ladi. Har bir ijodkor har bir yangi ishida qandaydir yangilik qilgisi keladi. Va u ijodidan ko'ngli to'lish, to'lmasligi bo'ladi bu deb o'ylayman. Menda ham bu klipni tasvirga olish jarayonida 100% ko'nglim to'lmadi, 80% desa bo'ladi. Bunga sabab tasvirga olish vaqti tugab qoldi. Klipni tasvirga olish jarayonida bor kuchimizni saflab mehnat qildik. Endi bu yog'ini muxlislar bahosini qo'yadi deb o'ylayman. O'zi misol uchun bitta narsani ko'rib, unga baho berish bu eng osonida, lekin uni ortidagi mehnatni his qilib, mehnatni ko'rib, uni qadrlash bu qiyin. Ko'p tomoshabinlar shu ko'radi, oddiygina baho berib qo'yishadi. Lekin buni ortida qancha mehnat borligini ular bilib, tushunib ko'rsa, menimcha unaqa baho berishmaydi. Oddiygina klip yomon, yaxshi deb qo'yishmaydi. Uni sal chuqurroq yondashishadi klipga deb o'ylayman. O'shanda mehnatni qadrlab, kliplarni e'tibor bilan ko'rishadi. 3 minutlik klip ekan deb oddiy nazar bo'lmaydi o'sha. Bitta mehnat yotganini bilishadi. Ijodkorni, qo'shiqchini, klipmeyker, operatorni bitta klipda nechta odam ishlaydi? 20 ga yaqin odam ishlaydi. Lekin uni unga baho berib qo'yish bu eng oson narsa. Men so'rayirdim, azgina nima deydi? Qadrlab, ishni qadrlab, shunga munosib baho berishligini. Kechikdi ko'ngil nolasi Qalbimda tinmadi isyon Armonim bir yo'l orasi Sog'insam yon Hijron armon soyasi Mushkul unutish g'oyasi O'zgarmaydi ko'ngil
o'zi jodulangan beqaror sinaydi dilga solib olov ishonamiz ba'zida befarq foyda bermas istisno kino emas dunyo ko'rganlaring ro'yo urinishing ba'zida behud yuraging qolaverar bejo taslim bo'lma to'kib bor jon sabring ham aslida imkon afsuslar bo'lmasin armon. Mana aziz muxlislar, yangi videoklipimizni sizlarga taqdim qildik. Umid qilamizki, shu videoklipimiz ham o'z muxlislariga ega bo'ladi. Bo'ladi. Rahmat. Urinishing ba'zida behud, yuraging qolaverar bejo. O'zgarmaydi ko'ngil qarori.